Qizil psixopimizni ichib, sog'inni xushal kayfiyatda o'tkazing. Katta sovg'at sizni kutmoqda. Asla asla. Asla asla. Fanning huzuri oliyasi. 104 maddasini birlashtirish orqali yasalgan. Mingjuang namlik saqlash mayi teringizni gul bargidek yumroq qiladi. Mingjuang Koreyada ishlangan. Ham yeyishlik xurujlarning yaxshi qilib tanishiga ta'mi tilingizda qoladi. Nima kamlik? Ismi nima ekan? Bahra. Nima yeysiz? Otilardan biri huzur. Tanga quvvat algi nur. Algi nur yurishlik quvvat javharlari. Algi nur. Sochni yiltizdan tiklab tonlashtirib quyuqlashtirdi. Quyuq, tal-tal ko'pgan sochlaringiz bilan har xil soch fasoningizni namoyon qiling. G'ozboy, javhar moy yurishlik so'pinlari. Julalandiring. Har xil rangda, har xil fasonda. Sunpinar soch bo'yiqi. Sunpin. Keldi alvon to'day har kunda sizga hamroh bo'lg'ay. Jungoning har qaysi joylaridan vakolat chaqirdi. Alvon to'day bo'lkilri. Bo'lsin. Safiya oy yuzidagi hadiya. Bahra ko'k sharbatiga ko'k meva eti qo'shilgan bo'lib, har yutumda his qila olasiz. Chaynab ichadigan ichimlik Sahra ko'k sharbati lazzati. Timo ajrdan rozi bo'lib, Shirin tan mahsulotlari zamonaviy zavodda ilg'or texnika bilan ishlab chiqariladi. Shirin tan bilan asralishib turay. Emas, bu degan Mehri. Diqqat! Mehri? Mehr alaydi so'qim tarashuga har.